Oqdaryo tumanining Kumushkent mahallasida o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisasiga bag'ishlangan muhokama bo'lib o'tdi. Voqea joriy yilning 31-may kuni sodir bo'lgan. 15 hamda 4 yoshli qizaloqlar piyodalar o'tish joyidan yo'lni kesib o'tayotganda katta tezlikda harakatlanib kelgan Nexia avtomashinasi piyodalarga yo'l bermasdan harakatni davom ettirgan. 15 yoshli qiz singlisini qo'lidan ushlab qolishga ulgurmagan. Qizcha yugurgancha o'tib ketaman deya o'ylagan. Afsus va nadomatlar bo'lsin ki, 27 yoshli haydovchi boshqaruvda bo'lgan va katta tezlikda harakatlanayotgan Nexia to'xtay olmagan. Yo'l transport hodisasi oqibatida 4 yoshli qizaloq og'ir tan jarohatlari bilan Oqdaryo tumani tibbiyot birlashmasiga yotqizilgan va shu yerda vafot etgan. Qoidabuzar haydovchi qizlarni shifoxonada qoldirib, o'zi esa juftakni rostlagan. O'zim yo'qotib qo'ydim, hech bunaqa bo'laman deb o'ylamadim. O'zim yo'qotib qo'ydim-da, keyin noilojlikdan birdan qo'rqqanimda mashinaga o'tirdim-da. Mashinani haydab ketdim. Hozirgacha afsusdaman, ko'z oldimdan ketmaydi o'sha bolacha. Bola uydagilardan kechirim so'rayman. O'zim men bitta qizchaman. Bular ham bir-biri izimdan chiqmaydi. Nima qilay, ilojim qancha? Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlarining tezkor qidiruv surishtiruv ishlari natijasida mazkur yo'l transport hodisasini sodir etgan haydovchi topildi va u bilan tergov harakatlari olib borilmoqda. Muhokamada ishtirok etgan boshqarma rahbariyati, mahalla ahli, marhumning yaqin qarindoshlari yo'llardagi bu kabi ayanchli holatlarni keskin qoraladi. Yo'llarda harakatlanganda juda ham ehtiyot bo'lish lozimligi ta'kidlandi. 15 ta kam 8 larda qizim opachasiga qo'shilib chiqib ketdi, bog'chaga ketaman ayanda. Xo'p, ketaqay deb jo'natdim, yaxshi borib kelgandim. Aradan 15-20 minut o'tdi. Qizingiz mashinada avariya bo'ldi deb yo'lda ko'rgan ustozlar aytdi. Chappa-chappa chiqsamiz, banisaga olib ketgan ekan, yo'llar qon, oyoq kiyimlari sochilib yotgan. Farzandim endi oramizda yo'q. Kun sayin transport vositalari ko'payib bormoqda. Bu harakatlanishni qiyinlashtiradi va ehtiyot bo'lishni talab etadi. Muhokama ishtirokchilariga maxsus videorolik qo'yib berildi va ogohlikka chorlovchi bukletlar tarqatildi.